Bir vaqtni o'zida ham qarsildoq, ham yumshoq. Eng asosiysi, qiyomi tishga yopishib qolmaydigan, xamiri esa xuddi popkornga o'xshab qarsillab chiqadigan chak-chak retsepti. Shunchaki xamir qoramiz, yoyamiz va pishiramiz. Idishga 5 ta tuxum, разрыхлитель, tuz va eng asosiy ingrediyentimiz bir osh qoshiq smetanani solib, bir xil massaga keltirib aralashtirib olamiz. Keragicha elakdan unlarimizni o'tkazamiz va yaxshilab xamir qoramiz. Xamirga 5-10 daqiqa yaxshilab ishlov berib, ikki bo'lakka bo'lib tindirish uchun bor yo'g'i yarim soatga olib qo'yamiz. Xamirni videoda ko'rsatilgan yupqanlikda yoyib, o'zimizga keraklik va o'zimizga yoqadigan ko'rinishda shunchaki kesib chiqamiz. Men bugun qalin emas, yupqa emas, o'rtacha qalinlikda kesib oldim. Bu orada yog'imizni ko'pgina qilib qozonga solib qizdirib qo'yamiz. Kesilgan chakchaklarimizni o'rta olovda qip-qizilgina qilib qovurib olamiz. Qovurilgan chakchaklarimizni alohida idishga bo'shatib olamiz. Sirop uchun esa 2 piyola shakar va 1 piyola suvni qozonchaga solib, gazga qo'yamiz. Siropimiz yetilgunigacha o'rtadan pastroq olovda qaynatamiz. Bir bo'lak limon sovorishni esdan chiqarmanglar. Tayyor siropni muzdek suvga solganda xuddi shunaqa qotib chiqsa, tayyor bo'ladi. Bir piyola to'la asalni solib, birrov qaynab chiqqandan keyin gazni o'chiramiz. Qaynoqqina siropimizdan oz-ozdan solib, teglari bilan yaxshilab aralashtiramiz. Qolipimizni oldindan yog'lab olamiz va ozginadan solib, qo'limizni suvlab-suvlab bostiramiz. Birdaniga hamma chakchakni solib yopishtirmanglar, kesayotganinglarda bo'lakligi bo'linib ketib qoladi. Qolipga joylashgan chakchakni bir kechaga olib qo'yamiz. Bir kechadan keyin qolipidan chiqaramiz. G'oyibona yaqinlarim, kirib kelayotgan Qurbon hayiti barchangizga muborak bo'lsin.